ortimda turgan mana bu do'ppiday joyning nomi Qorong'ul qishlog'i. Bu qishloq Jizzaxning G'allaorol tumanida joylashgan. O'tgan hafta bu qishloqda mudhish fojia sodir bo'lgan. Gazdan zaharlanish oqibatida butun boshli bir oila a'zolari bir kechaning o'zida halok bo'lganlar. Bugun men bu qishloqqa bu insonlar qanday edi, hamqishloqlari ularni qanday tanir edi, umuman olganda marhum oila a'zolari xotirasini tiklash uchun keldim. Sababi har qish mavsumida O'zbekiston bo'ylab gazdan zaharlanish tufayli o'nlab insonlar bu dunyodan ko'z yumadilar. Lekin biz ular qanday inson bo'lganligi, hattoki ismini ham bilmaymiz. Shunchaki bunday holatlar to'g'risidagi xabarlarni o'qiymiz xolos. Ammo bugun men Qorong'ul qishlog'iga kelganimda marhumlarning yaqinlari intervyu berishga rozilik bermadilar, gaplashishni istamadilar. Buni to'g'ri tushunish mumkin. Shunga qaramay men bugun Qorong'ullik boshqa odamlar sovuq kunlarda qanday kun kechirishi, qishni qanday o'tkazishi bilan tanishmoqchiman. Opajon, bu Qorong'ulda qishki hayot qanday kechadi? Qorong'ulimizda qishki hayot yaxshi. Hamma narsa yetarli. Faqat endi sovuqda uncha-muncha gazimiz pasayib turmasa, gaz hammada gaz bor, yaxshi. Yana nima deyman? Mana juda sovuq yerlar ekan, asosan gazdan foydalanar ekansizlar. O'tgan hafta fojia sodir bo'lgan ekan. Bu insonlar haqida nima deya olasiz? Ular qanday odam edi? Ular juda ham qishloqning eng aktiv, eng yaxshi oilalari edi. Hamma nima desam ekan, shunday hammaning rahmi keldi. Shunaqangi yaxshi oila, shunaqangi yaxshi bolalar edi. Kelinchagini ham ko'rib turardim, o'g'ilchasi bilan maktabga ishlardi bog'chada. Yaxshi oila edi. Endi ota-onalari ham yaxshi odamlar. Nima sabab bo'ldi bilmasak endi. Mana shunday mudhish voqea sodir bo'libdi. Butun boshli bir oila bir kechada halok bo'libdi. Bu voqea Qorong'ulliklarga, boshqa odamlarga qanaqa ta'sir qildi, ya'ni qishdan chiqishda? Hamma tushkunlikka tushib qoldi. Hamma ehtiyot choralarini avvalgidan hamda yuqoriroq, hamma bir-biriga nima desam ekan, ehtiyot choralarini ko'rishdi, maslahat berib, u yoqdan rahbarlarimiz ham kelib, hammadan xabar olib, hammaning uyini birma-bir tekshirib chiqishdi. Ota-onalar ham farzandlarga ehtiyot choralarini ko'rishdi, maslahat berib, ehtiyot bo'linglar debdi-da endi. Hamma tushkunlikka tushib qolgan. BBC bilan suhbatlashgan boshqa qorong'ulliklar, qish vaqti qishloqda qiyinchiliklar kuzatilmasligi, aholi elektr, tabiiy gaz va ichimlik suvi bilan muntazam ta'minlangani haqida aytadilar. Biroq bu qishloqda yashovchi ayrim odamlar so'nggi vaqtda gaz ta'minotida muammolar yuzaga kelgani haqida so'zlaydilar. Ularning taxmin qilishicha, bir oilaning o'limiga ham aynan gazning ko'tarilib pasayishi sabab bo'lgan. Gaz bosimi kunduzi bilan kechasi juda katta farq qiladi-da. Kunduzi past bo'ladi, kechasi ko'tarilib ketyapti. Mening taxminim bo'yicha shu sabab bo'lishi kerak u halokatga. Men mutaxassis emasman-ku, lekin shu bitta gaz taqsimlash markazidan biz ikkita qishloqqa qo'shilib, yana to'rtta zapravka faoliyat yuritadi. O'shalar kunduz kuni gazni tortib oladi. Kechasi gaz qabul qilishni kamaytirgandan keyin gaz qayerga ketadi? Shu ikki qishloqqa taqsimlanib ketadi. O'zim ham kechasi turib pechkani ikki martagacha pasaytirib qo'yaman-da. Shu yotayotgan paytimiz pasaytirib qo'yaman. Yana kechasi bir marta turib pasaytirmasam, haddan tashqari yuqori bo'lib ketyapti gaz. Xavfsizlik chorasi nima? Gazni o'chirib uxlaydigan bo'ldi-da. Lekin shaxsan o'zim bo'ladigan bo'lsam, chaqaloq bor, o'chirib qo'ysam sovqotib qoladi. Pasaytirib qo'yaman, yana ko'tariladi, yana pasaytiraman. Siz aytganday, agar gaz o'ynayotgan bo'lsa, qorong'ulda bunaqa fojialar yana yuzaga kelishi mumkinmi? Nima deb o'ylaysiz? Albatta, hamma odam bir xil e'tiborli yo kechasi turib pasaytirmaydi-ku. Kim agar sal e'tiborsiz qolsa, albatta bo'lish xavfi bor-da yana. Yana takrorlanishi. Yana takrorlanishi mumkin. Shu mening taxmin qilishimga sabab, bundan 2 yillar oldin bu darajada o'ynamas edi-da. Zapravkalar ishga tushdi, men shundan ko'ryapman. Qishloq oqsoqoli O'roqbay aka BBC ga Qorong'uldagi hayotni tasvirlay turib,
aholi gaz ta'minoti va isitish masalalari yuzasidan uchrayotgan muammolarni gapirib berdi. Asosiy yoshlarimizning ko'pchilik qismi chet elliklarda, Rossiyada-da. Endi xorijda ishlaydi hammasi. Bu yerdagilari endi bu yerdagilar ham qandaqa? Mardikarlik qiladi. Loyda ishlaydi. Qurilishda ishlaydi. Ana Urug'bay aka qish kelishi bilan O'zbekistonni turli hududlarda, turli qishloqlarda isitish bilan muammo juda kuchayib ketadi. Ko'plab odamlar dardini aytadi. Ko'mir yo'q, bor bo'lsa ham qimmat, gaz yo'q, deyarli ko'p hududlarda gaz trubalari kesib ketilgan, uzib ketilgan. Odamlar bu haqida ko'p aytadi, ko'p gapiradi. Lekin hozir men ko'rdim, qorong'ulda bunday muammo yo'q ekan. Gaz bilan ta'minlangan qishloq, svet deyarli o'chmas ekan odamlar bilan gaplashishimcha. Lekin yana aytishdi, oxirgi paytda gaz bilan muammo boshlangan ekan. Va bu muammo o'tgan hafta yuz bergan fojia ham bu muammoga aloqador ekan. Bu haqda nima deysiz? Endi boya aytilgan gaz kelish jarayoni bu bizda agres bor-da. Agresdan kechalari kunduz bo'lsa odamlar biladi. Kechalari 2:00 odamlar uxlagandan keyin ham gay vaqtlari gaz ko'tarilish holati bo'lyapti. Uni endi masalan men o'chirib yotgan bilmaysiz mumkin. Yoqib yotgan odam yangi narsalarga duchor bo'lishi hech kerak emas. Shu bunaqa narsalar bo'lib turibdi-da. Ilgari bunaqa narsa bo'lmas edi. Bu yerda zapravkalar ochilibdi, metan zapravkalar. Shunga shunga foyda bo'ldi. Bu gazni ko'tarilib pasayishi, ya'ni o'ynashi butun qishloqda kuzatilmoqdami? Butun qishloqda-da. Bu yerdan katta davlana kelgandan keyin qishloqning oxirigacha boradi. 8 ta grippi bor. Grippining hammasidan o'tib, shu oxirgi xonadongacha boradi-da. Demak, o'tgan hafta yuz bergan fojia yana takrorlanishi mumkin. Shunday. Boya gaplashganimizda aytdingiz, o'tgan haftadagi voqeadan so'ng bu qorong'ulda atapleniya, ya'ni markaziy isitish tizimi o'rnatish joriy qilinmoqda ekan. Xudo xolasa, mana 20-yil, 21-yilga xullas xonadonlarimizning hammasi shu parovoy. O'zbekchasiga nima deyman, parovoy. Tizimiga o'tishdi. Planlashtiryapti-da. O'zbekistonda oxirgi paytda temir tersak juda qimmatlashib ketgan deyishadi. Odamlarni qurib yetadimi bunday tizimni uyiga o'rnatishga? Endi albatta bu 4-5 so'm bo'ladi narsa emas. Bu ketmaganda 5-6 milliondan pul ketsa kerak. Ikkita uyni xulosma. Albatta endi bu hamma bir xil yashayapti demaysiz. Qishloqda har xil yashash. Kun ko'rish, ko'chirish har xil. Endi ba'zilar u ikkita uyni bu qilsa ham qila berishi mumkin. Ba'zilar shu o'zining bitta uyini ham qila olmaydigan odamlar ham bor. U jabr bo'ladi lekin bu. Kuchi yetmasa, ertan u qila olmasa, uni gazdan uzib qo'ya olmaysiz. Pechka qiladi, majburiy pechka bo'ladi keyin. Parovoy qila olmagandan keyin uni nima qilganingizda ham bir yerdan pul bo'lmasa, yerdan bo'lmasa pechkada qoladi kuni. Shunday. Lekin bu ya'ni birdan shu palon yilg'a deb bu parovoyni hamma bir vaqtda qilishga qodir emasda xullas. Imkon yetmagan odam yana hafta yashashda davom etaveradi. Mana shunday bo'ladi. Qorong'uldan qaytar ekanman, bir fikr xayolimda tinmay aylanar edi. O'zbekistonda yillardan beri kuzatilayotgan elektr va tabiiy gaz taqchilligi bartaraf etilgani bilan odamlarning hayoti yaxshilanib qolmaydigan ko'rinadi. Mamlakatda mavjud energetika bo'hroni tugatilgudek bo'lsa, o'zbekistonliklar boshqa bir jiddiy xatar, beqaror energiya ta'minoti va undan uquvsiz foydalanish muammosi bilan yuzlashishi mumkin.